Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Mamlakatimizda huquqiy demokratik davlat fuqarolik jamiyatini barpo etishda qonun va adolat ustuvorligini ta'minlashda davlat hokimiyatining mustaqil tarmog'i bo'lgan sud tizimining o'rni va ahamiyati nihoyatda kattadir. Shu bois sudlar faoliyati bizning doimiy e'tiborimizda. Efirda Toshkent telekanalining ochiq muloqotda adolat sudlar ko'rsatuvi. Bugungi jonli muloqotimizga Toshkent shahar sud organlari vakillarini taklif etganmiz. Ular bilan ochiq muloqotimizni boshlaymiz. Demak, bugungi jonli muloqotimiz qizg'in va muhokamalar asosida ketishda tomoshabinlardan ham o'ziga yarasha faollik talab etiladi. Agar siz Toshkent shahri sud organlari vakillariga savolingiz yoki murojaatingiz bo'lsa, ularni hozir ekranlarda namoyish etilayotgan boshlanishi 71 bilan 214 16 97, 214 16 98 hamda 214 16 99 telefon raqamlariga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, muxbirlarimiz Toshkent shahri sudlari faoliyatiga doir lavhalarni ham tayyorlab kelishgan. Ushbu lavhalarni dasturimiz davomida albatta efirga uzatamiz hamda muhokama etamiz. Hozir esa baxtiyor aka, muhim bir mavzuda siz bilan bir suhbatlashsak. Xabaringiz bor, yaqinda 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasini ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi to'g'risida davlatimiz rahbari farmoni e'lon qilindi. Unga ko'ra, qonun ustuvorligini ta'minlash va sud huquq tizimini yanada isloh qilish sohasida qator o'zgartirishlar kutilyapti. Misol uchun, farmonga asosan 2020 yil 1 noyabrga qadar adolat sudlovga erishish imkoniyatlarini kengaytirish maqsadida apellyatsiya va kassatsiya instansiyalari isloh qilinishi belgilandi. Aytingchi, mana shu davlat dasturidagi o'zgartirishlar va vazifalar agarda hayotga tatbiq etilsa, fuqarolar, ayniqsa sudlarga ishi tushib turgan aholi nima kutish mumkin? Qanday yangiliklarni kutishimiz mumkin? Marhamat. To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Haqiqatdan ham mana shu davlat dasturida aynan qonun ustuvorligini ta'minlash va sud huquq tizimini yanada isloh qilish sohasida bir qator vazifalar belgilab berildi. Xususan mana shu siz aytganingizdek, adolat sudlovga erishish imkoniyatlarini kengaytirish maqsadida apellyatsiya, kassatsiya instansiyalarni isloh qilish va nazorat instansiyasini nazorat tartibida ish ko'rish masalasini bekor qilish vazifalari qo'yildi. Endi nimaga qilinyapti bu masalalar? Nima uchun qo'yilgan degan savol hammani qiziqtirishi mumkin. Bugungi kunda amaldagi qonunlarga ko'ra, hamma biladi, xabarimiz bor, buni demak jinoyat ishlarini o'sha viloyat va unga tenglashtirilgan sudlar tomonidan o'sha birinchi instansiya sudlari chiqargan qarorlarini qonun kuchi kirmagan qarorlar ustidan apellyatsiya tartibida, qonun kuchi kirgandan so'ng esa kassatsiya tartibida ko'rib chiqish viloyat sudlarining vakolatiga kiradi. Sud qarorlari ustidan nazorat tartibida shikoyat yoki protest bildirilgan taqdirda bu masalalarda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi bu oxirgi instansiyada ko'rib chiqish belgilangan. Endi nazorat instansiyasini bugun bekor qilinishi bu o'sha sud qarorlarini bitta instansiya yo'qotilib, shu ishlarni shu qisqa muddatlarda, qisqa vaqtlarda qonuniy adolatli qaror, shu ish har qanday ish yuzasidan apellyatsiya yoki kassatsiya instansiyasida adolatli qaror qabul qilinishi ta'minlashga qaratilgan. Endi bunga ko'ra, demak, bugun mana shu masala hal qilingandan keyin viloyat va unga tenglashtirilgan sudlarda jinoyat ishlari apellyatsiya instansiyasida, oliy sudda esa kassatsiya tartibida ko'rib chiqilishi belgilanishi mumkin. Bundan tashqari mana shu davlat dasturida belgilangan yana bir qator vazifalar mavjud. Bundan unga ko'ra 2020 yil 1 maydan boshlab sud hukmlari, qarorlari, ajrimlari va hal qiluv qarorlari qonun kuchiga kirgan ishlarni prokuror tomonidan faqatgina tomonlarning arizasi, murojaati mavjud bo'lgandagina chaqirib olib o'rganish masalalari qo'yildi. Bugungi kungacha amaldagi qonunlarda u ariza bo'lishdan qat'iy nazar prokurorlar shunday vakolatga ega ediki, ular har qanday jinoyat ishini olib nazorat tartibida o'rganib, o'zini protest bildirish yoki unga xulosa berish vakolatlari bordi. Bu nazorat instansiyasi yo'q bo'lishi aynan mana shu masalaga ham taalluqli bo'lib, prokurorlar endigina faqatgina tomonlarning arizasi bo'lgandagina jinoyat ishlarini chaqirib olish imkoniyati ularga yuzaga kelyapti. Bundan tashqari 2020 yil 1 iyunga qadar tadbirkorlik sohasidagi ijtimoiy xavf katta bo'lmagan jinoyat turlarini dekriminalizatsiya qilish masalalari qo'yildi. Bojxona sohasidagi qonun hujjatlarini buzishga oid ishlar bo'yicha agarda 1 marta sodir etgan shaxs o'sha ixtiyoriy ravishda o'sha belgilangan
tovar uchun bosh to'lovlarini to'lab qo'ygan taqdirda uni endi jinoiy javobgarlikdan ozod qilish masalasi. Bu ham mana shu fuqarolarni sudlanganlik tamg'asidan xalos qilish, sudlanganlik nimalarni kamaytirish va mana shu fuqarolarni huquqlarini kengroq himoya qilishga qaratilgan shu o'zgartirishlar qabul qilinishi belgilab berilyapti. Xuddi shuningdek 2020-yil 1-dekabrdan boshlab ma'muriy huquqbuzarliklar to'g'risidagi ishlarni ko'rish vakolatini jinoyat yana jinoyat ishlari bo'yicha sudlarni vakolatiga o'tkazish masalasi qo'yilyapti. Mana shu davlat dasturida. Unga ko'ra endi men bu masalani ham o'zimning fikrim sifatida juda to'g'ri masala qo'yilgan, vazifa qo'yilgan deb hisoblayman. Sababi huquqbuzarlik o'zi xususiyatiga ko'ra jinoiy javobgar tortishga sabab bo'lmagan taqdirda, demak, o'sha ma'muriy javobgarlik yuzaga keladi. Bugungi kunda amalda ma'muriy sudlarimiz mana shu javobgarlik ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ishlarni ommaviy munosabatlarga oid ishlarni ko'rish bilan birga hozir ma'muriy huquqbuzarlik javobgarlik to'g'risidagi ishlarni ham ma'muriy sudlar ko'rishi bu haliga bir-biriga zid. Shuning uchun 1-dekabrdan boshlab ma'muriy huquqbuzarliklar to'g'risidagi ishlarni jinoyat ishlari bo'yicha sudlarga o'tkazilishi mana shu davlat dasturida aniq vazifa qilib belgilangan va bunga oid o'sha qonunlarga hozir tegishli o'zgartirish qo'shimchalar kiritish haqida o'sha ishchi guruh tomonidan ma'lum bir ishlar olib borilyapti. Baxtiyor aka, agarda o'sha ma'muriy ishlarni jinoyat sudlari ko'rib chiqadigan bo'lsa, agarda mana shu nima deydi, amaliyot hayotga tatbiq etiladigan bo'lsa, ma'muriy sudlarda ma'muriy qamoq jazosiga hukm qilish qoladimi yoki yo'qmi? Ma'muriy qamoq jazosi hozir ham bor. O'sha hozirgi amaliyotda ham bor. Kelgusida ham ma'muriy qamoq jazosini endi hozir buni hozir oldindan bir qoladimi qolmaydimi deb ayta olmaymiz, lekin jazo tizimida ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risida qonunchilikda jazo tizimida bugungi kunda mana shu amalda bor. Ma'muriy huquqbuzarlik uchun o'sha belgilangan muddatda o'sha qamoq jazosi bor. Tushunarli. Ne'mat aka, endi sizga bir savol bilan yuzlanmoqchiman. Mazkur farmonga ko'ra joriy yilning 1-aprelidan boshlab Toshkent shahri va Toshkent viloyatida ko'chmas mulk olishda O'zbekiston fuqarolari uchun ushbu hududlarda doimiy propiskaga ega bo'lish talab qilinmaydi. Bu borada qaysi qonun hujjatlariga o'zgartirishlar kiritiladi? Chunki eski tizim bo'yicha shaharda propiskasiz 10 kundan ortiq yurish mumkin emas edi. Endi bu yerda gap shaharda yashash haqida emas-ku, shahardan uy olish haqida ketyapti. Marhamat. Haqiqatan ham mazkur farmonda O'zbekiston Respublikasida doimiy ro'yxatda bo'lgan fuqarolar haqiqatan ham Toshkent shahar, Toshkent viloyatlarida o'sha ko'chmas mulklarni sotib olish yoki bo'lmasa o'sha ro'yxatga turish, endi hozir qayd etish degan masala ketyapti. Bu bo'yicha o'sha 2011-yildagi 14-yilda qabul qilingan qonun bor edi. Shu qonun bilan tartibga solingandi. Endi hozir qonun bo'yicha tushuncha berib o'taman. 1-apreldan boshlab o'sha qaysi mintaqada yashashidan qat'i nazar O'zbekiston Respublikasi fuqarolari 1-apreldan boshlab o'sha Toshkent shahar va Toshkent viloyatida ko'chmas mulk sotib olish masalalari bo'yicha ham shu joriy qilinishi ko'rsatib o'tildi. Bundan tashqari mazkur farmonni o'zida yana bir masala ko'tarilgan. Haqiqatan ham shu boshqa O'zbekiston Respublikasi hududining boshqa mintaqalarida ro'yxatda turgan fuqarolarimiz mana shu Toshkent shahar, Toshkent viloyatida yangi qurilayotgan binolar bo'yicha ham davlat bojlari stavkalari yuqori miqdorda belgilangan. U ham mana qayta ko'rib chiqish masalalari ham ko'rsatib o'tildi. Endi mazkur farmonga asosan O'zbekiston Respublikasining qonuni, ya'ni 2011-yil 14-iyulda Toshkent shahar, Toshkent viloyatida doimiy propiska qilinishi lozim bo'lgan shaxslar O'zbekiston Respublikasi fuqarolari toifalari to'g'risidagi qonun bo'yicha belgilab qo'yilgan 12 ta toifada, ya'ni shu ro'yxat bo'yicha 12 ta qayd etilgan ro'yxatdagi fuqarolar mana shu Toshkent shahar, Toshkent viloyatida faqatgina ro'yxatga olinishi bu bo'yicha shu Toshkent shahar, Toshkent viloyatida maxsus komissiya ishlanganligi va maxsus komissiyadan ruxsat bo'lgandagina o'sha ro'yxatga olinishi. Mana endi bundan buyog'iga mana 1-apreldan boshlab mana shu qonunlarga tegishli o'zgartirishlar kiritilsa, endi fuqarolarimiz bemalol mana shu Toshkent shahar, Toshkent viloyatidan o'zlariga shu ko'chmas mulklarni sotib olishi nazarda tutilganini tushuntirib o'tish maqsadga muvofiq mulkdor bo'la olishlar bo'lishi huquqiga ega. Rahmat.
Demak, hurmatli teletomoshabinlar, muxbirlarimiz tomonidan tayyorlangan dastlabki lavhani efirga namoyish etamiz, so'ng muloqotimizga yana qaytamiz. Marhamat. Fuqarolik ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudida bo'lib o'tgan apellyatsiya sudida birinchi instansiya sudining qarori ustidan norozi bo'lgan Siyare Yaqubovaning advokati va uning qonuniy turmush o'rtog'i Afg'oniston fuqarosi Muhammad Siddiq ishtirok etdi. Fuqarolik ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tumanlar aro sudi Muhammad Siddiqning nikohni haqiqiy emas deb topish haqidagi da'vo arizasini qanoatlantirgan. Lekin Siyare Yaqubova 2012 yildan buyon javobgar bilan qonuniy nikohi va o'rtada 3 nafar farzandi borligini aytib, apellyatsiya shikoyati yozgan. Суд первой инстанции направил две телеграммы ответчице, моей доверительнице с уведомлением. Однако эти уведомления не были подшиты к делу. Первое уведомление недоставки телеграммы было подшито, а второе уведомление, хотя помощник судьи расписался в получении, оно не было подшито к делу. Кроме того, заказное письмо с экземпляром искового заявления, направленное ответчице, тоже ответчица не получала. Значит, истец скрыл то, что ответчица фактически проживает в Российской Федерации. Ответчица не могла получить, никак не могла получить, так как она постоянно проживает в Российской Федерации. И тогда я был гражданин Афганистана. Потом в 2012 году получилось у нас так, она говорит, у нас между ней получился близкие отношения. После того близкого отношения у нас свадьбы не было, никакого торжества не было. Она сказала, если ты со мной не будешь брак заключать, я тебе заявление подам, чтобы посадили. Эрхотин айни пайта Тошкент шахрида вақтинчалик ройхатда туршади. Энг қизиғи эса улар Россия Федерациясы фуқароси ҳисобланишади. Давогарнинг адвокати Мухаммад Сиддиқ биринчи инстанция судини чалғитиб, нотўғри маълумотлар тақдим этгани ва маълумотларни яширгани ҳақида ҳам айтиб ўтди. Который представлял истец в ЗАГС, является, значит, легализованным в установленном порядке. Значит, вот его копия паспорта на 12-й год. Вот справка с печатью МИДа. Вот ответ МИДа, копия ответа МИДа. Значит, ответ МВД, ответ МИДа. Адвокатның малым қылышча, айны вақты Мухаммад Сиддиқның никахны хақиқи эмас деп топыш хақадаги дава аризасы Қырым Автоном Республикасының Бохчасарой фуқаролик судыда хам көрілеткен екен. Почему вы не сообщили суду о ее постоянном месте жительства в Российской Федерации, о том, что у вас имеются трое детей, о том, что у вас в Российской Федерации рассматривается исковое заявление, в том числе и по вашему обращению, о признании брака недействительным, о расторжении брака и имущественного характера спор рассматривается в суде Российской Федерации. Почему об этом вы не сказали? Об этом я не сказал, потому что у нее тоже три гражданства. Всегда она просила, чтобы мне не говорить, потому что у нее было узбекское гражданство до 2028 года, она действительно. Она еще не аннулирована через, она прописка до сих пор в Узбекистане живет, но прописка у нее здесь. И получила она украинский паспорт, потом российский. У нее сейчас тройное гражданство. И украинский, и российский есть? И узбекский есть, да. Относительно судебного процесса, который рассматривает Бахчисарайский районный суд Республики Крым, вам известно, на какой стадии данный процесс в настоящее время? На какой стадии? И какие требования рассматриваются в этом суде? Рассматривается, который на недействительном, который брак. Брак второй. Недействительный рассматривается? Да, раздел имущества. И моя первая супруга подала на иск, она тоже, чтобы это наши нажитые с 2010 года. А нас... признание брака недействительным рассматривается по вашему исковому заявлению? По моему исковому заявлению. Барча тақдим этилган ҳужжатлар ва тарафларнинг фикрлари инобатга олинган ҳолда суд шундай қарор қабул қилди. Решение Мирзо Улугбекского межрайонного суда от 17 января 2020 года, вынесенное по данному гражданскому делу, отменить. Производство по данному гражданскому делу прекратить.
O'tkirka mana lavhani tomosha qildingiz, juda ham bir qiyin protseslardan biri, chigal holatlardan biri. Mana shu lavhalardan kelib chiqib, birinchi savolni quyidagicha bermoqchiman. Aslida qanday holatlarda nikoh shartnomasi haqiqiy emas deb topiladi? Shu haqida bir aniqroq ma'lumot berib o'tsangiz, sababi har qanday shartnoma tuzilayotganda uning ham qandaydir bir qonuniy kuchi bor, to'g'rimi? Masalan, nikoh shartnomasi deylik, tuman fiqhida yo organlarida tuzilgan bo'lsa, uning ham qandaydir qonun osti hujjatlariga tayanib mana shu shartnomalar tuziladi. Marhamat, o'tkir aka. Albatta, nikoh va oila munosabatlaridan kelib chiqadigan masalalar ta'kidlab o'tish kerak, O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksi bilan tartibga solingan. Mazkur kodeksda nikohga kirish shartlari aniq belgilab qo'yilgan, xususan 18 yoshga to'lgan fuqarolar, demak, nikohga kirishlari mumkin. Bunda demak o'sha nikoh tuzish ixtiyoriy. Hech kim nikoh tuzishga majburlanishi mumkin emas. Shu bilan birgalikda nikoh tuzishga to'sqinlik qiladigan, ya'ni monelik qiladigan holatlar ham qonunchilikda belgilab qo'yilgan. Shulardan biri sifatida demak o'sha er yoki xotinning boshqa qayd qilingan nikohda turganligi, demak uni boshqa shaxs bilan ham nikohga kirishiga to'sqinlik qiladi. Mazkur holatda o'sha lavhadan ko'rgan ishimizda demak o'sha Afg'oniston fuqarosini boshqa bir nikohi Afg'oniston Respublikasi hududida qayd qilingan nikohi mavjud bo'lgan holda demak mana bu ishdagi javobgar bilan O'zbekiston Respublikasi hududida ham nikohdan o'tganligi holati aniqlangan. Keyinchalik bular o'rtasida nizo kelib chiqqanligi sababli demak hozirda o'sha nikohni tuzishda monelik qiladigan holat mavjud bo'lganligi sababli mazkur da'vo bilan sudga murojaat qilgan. Yana bir savol, o'tkir aka, mana shu xorijlik fuqaro ustidan sud ishi boshqa davlatda ham ko'rilayotgan ekan, ya'ni o'sha Qrim avtonom respublikasida mana shu ko'rilayotgan sud ishida qabul qilinadigan qaror O'zbekistonda tan olinar ekan. Shu kabi o'zimizda o'tkaziladigan mazkur sud qarori ham bog'cha saroyda, ya'ni Qrim avtonom respublikasida ham tan olinadimi? Avvalo ta'kidlab o'tish kerak, o'sha boshqa davlatlarning sud qarorlarini tan olish, demak, bizning fuqarolik protsessual kodeksimizda nazarda tutilgan hamda demak, O'zbekiston Respublikasining xalqaro shartnomalarida, demak, fuqarolik ishlari bo'yicha huquqiy yordam ko'rsatish to'g'risida 93 yilda Minsk shahrida imzolangan konvensiya bor. Demak, sobiq SSR davlat hududidagi davlatlar ishtirokida tuzilgan konvensiyada muvofiq, demak Rossiya Federatsiyasi hududida qabul qilinadigan qarorlar O'zbekiston Respublikasi hududida ham tan olinishi mumkin. Xuddi shunday bizni sudlarimiz tomonidan qabul qilinadigan qarorlar ham Rossiya Federatsiyasi hududida tan olinishi mumkin. Albatta, bu uchun o'sha protsessual qonunchilikda belgilangan ayrim shartlarda rioya qilgan holda sud tomonidan ish ko'rilgan bo'lishi lozim bo'ladi. Endi o'tkir aka, aliment masalasini ham bir ko'rib chiqsak, chunki o'sha fuqaro aytib o'tyapti, 3 nafar farzandim bor deb. Endi aliment, misol uchun, mana nikoh shartnomasi haqiqiy emas deb topildi. Odatda eri xotinni ajrashtirishdan oldin farzandlar ta'minoti hal qilib olinar edi, to'g'rimi? Lekin bu yerda nimagadir farzandlar haqida gap ketmadi. Ya'ni aliment kim to'laydi, qanday tartibda to'laydi, misol uchun, qancha miqdorda to'laydi. Endi bu fuqaroimiz qanday qilib aliment to'laydi? Endi 3 nafar farzandining haqqi bordi. Albatta, bu nikoh, bu yerda nikohni bekor qiling haqqi emas deb topilishini nazarda tutishimiz kerak. Nikoh shartnomasi emas. Demak, nikoh haqqi emas deb topilishi, bu yerda uni huquqiy oqibatlari nikohdan bekor qilinishini huquqiy oqibatlardan bir-biridan farqlanadi. Chunki umumiy qoidaga ko'ra nikoh haqqi emas deb topilganda, u tuzilgan vaqtidan haqqi emas hisoblanadi. Ha, bekor qilinganda, demak o'sha qaysi vaqtda bekor qilinadigan bo'lsa, shu paytdan ularning er-xotinlik huquqiy munosabatlari tugagan bo'ladi. Lekin nikoh haqqi emas deb topilganligi, bu ularning o'rtasidagi voyaga yetmagan bolalarning huquqlariga hech qanday ta'sir qilishi mumkin emas, bu qonunda ham nazarda tutilmagan. Demak, yani, bu ayolni hech qanday o'sha farzandlar ta'minoti uchun aliment undirish masalasi agar o'rtaga qo'yiladigan bo'lsa, demak, u qonunlar bilan cheklanmagan, aliment sud tomonidan undirib berilishi mumkin. Shu bilan birgalikda ta'kidlash kerak, nikohni haqqi emas deb topish haqidagi ish bilan birgalikda bu masalani hal qilinishi qonunda ko'zda tutilmagan. Agar qo'yilgan bo'lsa, sud uni hal qilishi mumkin edi. Sudning bunday qaror qabul qilganligi
o'sha onani farzandlari ta'minoti uchun aliment undirishni talab qilish huquqidan mahrum qilmaydi va bu bolalarni huquqiga hech qanday ta'sir qilmaydi. Ya'ni istalgan vaqtda ayol o'zining eridan 3 nafar farzandi uchun aliment talab qilishi mumkin. Talab qilishga haqli. Agarda fuqaro xorijga chiqib ketgan bo'lsa. Xorijga chiqib ketgan bo'lsam, demak, o'sha men yuqorida aytib o'tdim, xalqaro shartnomalar bilan bular tartibga solingan. Demak, u Rossiya Federatsiyasi fuqarosi bo'ladigan va Rossiya hududida yashaydigan bo'lsam, bu bolalarning onasi O'zbekiston Respublikasi sudlariga ham yashash joyi bo'yicha murojaat qilishga haqli, yo bo'lmasa o'sha Rossiya Federatsiyasi tegishli sudlariga ham murojaat qilishga haqli. Ikkala davlat sudlari qarorlari ham birday tan olinishi mumkin boshqa davlat hududida. Tushunarli. Baxtiyor aka, sizga savol bilan yuzlanmoqchiman. Bilasiz, bugungi kun jamoatchilik muhokamasining markazida turgan mavzulardan biri tuyaqush yetishtiruvchi tadbirkor yigitga tegishli bo'lgan Strauss House firmasidan zarar ko'rgan insonlar taqdiri bilan bog'liq jinoyat ishi va bo'lib o'tayotgan sud jarayonlari, tadbirkorga ishonib katta miqdorda pulga kuyib qolgan fuqarolarning e'tirozli namoyishida shaxsan o'zingiz ham bor fuqarolarga tushuntirishlarni olib bordingiz. Ular tergov jarayonlari cho'zilganidan norozi bo'lishganmidi yoki bu yerda vaziyat qanday bo'lgan edi? Marhamat. Rahmat. Haqiqatan ham shu Strauss House MCJ ta'sischisi Isroil Ibrohim Ravshan o'g'li va boshqalarga oid jinoyat ishi sud ish yurituviga 2020 yil 25 fevral kuni kelib tushdi. Kelib tushishi bilan biz mana shu mazkur jinoyat ishi yuzasidan jabrlanuvchilar sonining ko'pligi, ular ko'p vaqtdan buyon o'sha pulliga aldanib va o'zlarini o'sha bankdan olgan kreditlarini mana shu Strauss House MCJ'ga tuyaqush jo'jalarini sotib olish uchun topshirib qo'yib, o'sha amalda bu masalalar bajarilmaganligi yuzasidan jabr ko'rib kelayotganliklari, haqiqatan tergov harakatlari uzoq vaqt cho'zilganligini e'tiborga olib, biz bu mazkur jinoyatchini 27 fevralda ko'rishni boshladik. Jabrlanuvchilar bilan shaxsan o'zim ham uchrashdim, ular bilan ham mana shu masalalarni ko'rib chiqdik. Agarda biz bir narsa 300 dan ortiq jabrlanuvchi mavjud hozir respublikaning butun viloyatlaridan. Biz shunaqangi qarorga keldikki, mana shu mazkur jinoyatchini qisqa muddatlarda ko'rib chiqishimiz zarurligini o'zimiz ham tushunib turibmiz hozir. Sababi jabrlanuvchilar banklardan kredit olingan, kredit pullarini berilgan, bugun kreditga berilgan, Strauss House'ga berilgan pullar qaytmagan va bugunda ular kredit pulidan ayrilgandan tashqari yana u kreditlarni banklardan foizlarini ham to'lab kelishyapti. Bu ikki tomonlama kuyib, fuqarolar kuyib turibdi hozir. Shuning uchun biz sud protsessini boshladik. Sud protsessini birinchi kunlaridan biz mana shu jabrlanuvchilarni so'roq qilishdan boshladik. Jabrlanuvchilarda boshqa viloyatlardan ekanligini e'tiborga olgan holda biz video konferens aloqa tizimidan foydalanib, jabrlanuvchilar Toshkent shahriga chaqirmasdan o'sha o'zlari yashab turgan viloyatlar hududlaridagi sudlarga olib borib, o'sha yerdan orqali masofadan turib haliga ularni so'roq qilish nimasini qildi. Bugungi kunga qadar 140 nafar jabrlanuvchilarni so'roq qilib bo'ldik. 3 ta protsessda 140 nafar jabrlanuvchilarni so'roq qilib bo'ldik. Yana 160 ga yaqin jabrlanuvchilarimiz bor. Ular mana shu kelgusi sud ertasi protsesslarimiz bor. Unda o'sha Qoraqalpog'iston Respublikasi, Navoiy, Namangan, Samarqand, Xorazm viloyatida yashovchi jabrlanuvchilarni so'roq qilishni biz hozir rejalashtirganmiz. Mana shu jinoyatchini bir narsani alohida bir sizlarga bir aytmoqchi edim. Mazkur jinoyatchi bo'yicha 8 milliardga yaqin jabrlanuvchilarda o'sha mulki aldov yo'li bilan egallab, o'sha ularga zarar keltirilgan holat mavjud. Bugungi kunga qadar dastlab tergov organ tomonidan 1 milliard 800 million so'mga yaqin o'sha pul mablag'lari sudlanuvchidan undirish choralari ko'rilgan, qolgan 6 milliarddan ortiq haliga o'sha pul mablag'lari hali sudlanuvchidan undirish masalasi hal qilinmagan. Yana bir narsaga e'tiborlaringizni qaratmoqchiman. Aynan mana shu Isroil Ibrohim Strauss House MCJ'ni ta'sischisi hisoblangan. Bundan tashqari oktyabr oyida jinoyat ishlari uchun Yunusobod tuman sudining hukmi bilan ham jinoyat kodining 168-modda va boshqa moddalar bilan firibgarlik. U holatda Ezoz Max MCJ'ni ta'sis etgan va fuqarolarni Dubayga yaxshi haliga maosh to'lanadigan ishlarga yuborish
yo'li bilan ushlarni fuqarolarni aldab 1200 dan ortiq fuqarolarni aldov yo'li bilan mulklarini egallab 1,5 milliardga yaqin o'sha zarar keltirgan holatlari mavjud. Demak, hali bu fuqaro demak jazo o'tayotgan fuqaro bo'layapti. Bu o'sha Yunusobod tuman, men bugun ochiq ayta olaman, sababi Yunusobod tuman sudining hukmini ustidan shikoyat keltirgan edi. Shikoyatini bizda apellyatsiya tartibida jinoyatchilar Toshkent shahar sudida ko'rib chiqilib, 25 fevral 2020-yil 25 fevral kuni Yunusobod tuman sudining Isroilovga nisbatan chiqargan hukmini qonuniy asosli deb topib, o'zgarishsiz qoldirdik. Tushunarli. Bizda hozir reklama, so'ng qiziqarli mavzuimizga yana albatta qaytamiz. Marhamat. Demak, dasturimiz davom etadi. Bizda ikkinchi lavha bor, iqtisodiy ish bilan bog'liq. Ushbu lavhani birgalikda tomosha qilamiz, so'ngra yana muloqotimizga qaytamiz. Toshkent shahar iqtisodiy sudida savdo-sanoat palatasining da'vogar Odiseyskiy istoriy mas'uliyati cheklangan jamiyat manfaatida kompensatsiya undirishga qaratilgan ishi ko'rib chiqildi. Hokimiyatning g'ayriqonuniy harakati natijasida MCJga yetkazilgan zarar, ya'niki bu bozor qiymatida baholovchi organ tomonidan baholangan summa 13 milliard 500 million so'm va teng miqyosdagi yer o'rni uni qurib olish uchun yer o'rni ajratish bo'yicha majburiyat yuklash bo'yicha da'vo ariza bilan chiqamiz. Da'vo arizani qo'llab-quvvatlashni so'rayman. Bu 2 yil davomida hokimiyat mana beraman, ina beraman deb shu aldab yurgan uchun keyin noiloj hozir sudga berishga majbur bo'lganmiz. Hokimiyat aytgani bo'yicha beradi deb shunga ishonib bo'shatib bergan uchun hozir shu ahvolga tushib turibdi. Demak, 13 milliardga deb baholangan ham binoingiz ham shunga yarasha yer so'rayapsiz deb aniqlik kiritamiz. To'g'ri shunday. Ham bu, ham bu. Ham shu, ham bu. Baholash anaqasi nimada? Prosedura ekspertizadan o'tkazilgan. Baholash prosesi ekspertizadan o'tkazilmagan, bizga uni o'tkazish zarurati yo'q. Chunki nimaga o'tkazishimiz kerak bizga? Ekspertizadan o'tiladi. Qayerda yozilgan baholash prosesi ekspertizadan o'tkazish kerak. Baholash to'g'risidagi qonunga asosan biz uni ekspertizadan o'tkazishimiz kerak edi. Buni baholash to'g'risidagi qonun bo'yicha baholovchi tashkilotni xulosasi asos hisoblanadi. Agarda u baholash bo'yicha nizo bo'ladigan bo'lsa, uni aloqada nizolash mumkin. Sizni baholashga e'tiroz bo'ladigan bo'lsa, nima sababdan qonunni vazlama fikrimizni qonunni ochiqchasiga mensimasdan sizlar buzishdan oldin yuridik shaxs manfaatini o'ylamagansizlar. Shuni o'zlaringiz baholatib, kelishuv shartnomasi tuzishni ta'minlamagansizlar. Nima sababdan? Agar hozir bunday muammo kelib chiqishini oldiramiz uchun o'sha paytda vaziyat shunaqa bo'lgan bo'lishi mumkin. Nima bu paytda bo'lmaganmi? Vaziyat shuni taqozo qilgan bo'lishi mumkin. Vaziyat qaysi vaziyatki qonunni buzish taqozo qilishi mumkin? Endi vaziyatda qonunni buzish taqozo. Siz hozir aytdingizku, vaziyat shunaqa bo'lgan bo'lishi mumkin-dami? Har qanday vaziyat qonunga ishlash kerakmi? Yoki bo'lmasa qonunni buzishga ishlash kerakmi vaziyat? Qonunni buzish bitta. Shunda hozir qonunni buzishlik fakti ma'muriy sud tomonidan tan olingan. 2017-yilda Toshkent shahar arxitektura qiyofasini ko'rkamlashtirish va obodonlashtirish yuzasidan hokim qarori qabul qilingan. Mazkur restoran joylashgan hududda ham keng qamrovli qurilish ishlari amalga oshirilishi belgilangan. Biroq restoran egalari, ya'ni tadbirkorga ogohlantirish xati 2017-yilning dekabr oyida kelgan. Og'zaki kelishuvga ko'ra unga kompensatsiya puli berilishi aytilgan. Biroq oradan o'tgan shuncha vaqt davomida va'da bajarilmagan. Siz menga bizlarning 2017 yil avgustda oyoqlantirganligingizni isbotlab bering. Bir xatingiz bo'lsa ayting, mana xatimiz bor. Mana qarorni sizga ofitsialni yuborganmiz deng. Javobgar tomon da'vogarning ekspertiza xulosalari yuzasidan o'z e'tirozlarini bildirib o'tdi. 8,5 sotadan o'sha ketajni 1782 kvadrat metr chiqaryapsizlar sizlar. Uni tepasida yana 2 etaj bo'lgan. Uni hisobga olganmisizlar proporsional? Yo'q, kadastrda faqat o'sha ular kadastr berilgan registratsiya qilgan hujjatni biz bundan qilamiz. Qolganlar bizga buzilishga tushgan bino alohida, kreditga joyga qo'yilayotgan mulk alohida baholangan narsa. Bu buzilgan binoni bog'lash tartibi bor. Buni ta'kidlab beraman, agar lozim bo'lsa. Tushundim, to'xtang. Bular aytayotgan juda to'g'ri. Aynan shu holatni qilmagan uchun ma'muriy sud qarori chiqardim. Shu holatni qilmagan. Savol, hozir bino yo'q, baholab bo'ladimi? Qo'lingizda kadastr bormi? Tushirilgan hamma narsa bor deysiz. Ana ekologiya baholangan ekan. Berim uni qaytadan ko'rsinda, ana ekspertiza qilib bersin, baholab bersin. Hech qanday e'tiroz bo'lmaydi. Sud joyida maslahatlashib, da'vogar iltimosnomasini rad qilishni lozim topadi, chunki ekspertiza bo'lib o'tgan, demak, baholash bo'lib o'tgan, qolaversa ekspertiza to'g'risida baholash to'g'risidagi qonun bor. Qonunga asosan agar sizlarda ekspertiza o'sha baholanganlik to'g'risida qanaqadir shubhalik, norozilik bo'ladigan bo'lsa, alohida sud tartibida o'sha baholashni haqqoniy emas deb topish to'g'risida alohida da'vo bilan berishlik kerak. Sud muzokarasida prokuror da'vogarning yer ajratish yuzasidan zararni qoplashni so'radi. Sud qarorida kompensatsiya miqdori va yer ajratish majburiyati yuklatildi.
O'zbekiston savdo-sanoat palatasi Toshkent shahar huquqiy boshqarmasining Dog'al Adesk Istoriya mas'ul cheklangan jamiyati manfaatdagi da'vo tablalari to'liq qalamdan tinilsin. Toshkent shahar hokimiyati hisobidan Adesk Istoriya mas'ul cheklangan jamiyat foydasiga 13 milliard 507 million 30 ming so'm miqdordagi kompensatsiya to'lovi Toshkent shahar hokimiyati zimmasiga Adesk Istoriya amchujining buzib tashlangan binosi joylashgan yer uchastkasi o'rniga 1782 kvadrat metrga teng qiymatli yer maydoni ajratib berish to'g'risidagi majburiyat yuklatilsin. Lütfü aka, marhamat. Lavha yuzasidan fikringizni bilmoqchi edik. Avvalambor shu narsani aytib o'tish kerakki, mana bizda bosh qomusimizda hamda bosh qomusimiz asosida qabul qilingan kodekslarimizda, qonunlarimizda, ya'ni shu narsa qat'iy belgilab qo'yilganki, bozor iqtisodiyotiga asoslangan O'zbekiston Respublikasining iqtisodiy negizini xilma-xil shakldagi mulklar tashkil etadi. Barcha mulklar, ya'ni qonuniy jihatdan teng huquqligi jihatdan bir xil muhofaza ostida olinishi va qonunlar bilan himoya qilinishi qat'iy belgilab qo'yilgan. Shu jumladan xususiy mulk ham, ya'ni daxlsizligi va xususiy mulk davlat tomonidan himoya ostida olinishi bizni bosh qonunimizda qat'iy belgilab qo'yilgan. Bundan tashqari mana fuqarolik kodeksining 164-moddasida xususiy mulk shaxsning o'ziga tegishli bo'lgan mol-mulkka egalik qilishi, foydalanishi, tasarruf etishi, shuningdek mana shu buzilgan huquqlarini tiklash uchun qilgan barcha tiklashni talab qilish huquqi nazarda tutilgan. Endi shu bilan birgalikda ushbu fuqarolik kodeksini 206-moddasining birinchi qismida bevosita shunaqa moddiy huquq normasi belgilanganki, mulkdorning davlat organining mulkdorning mol-mulkini bevosita olib qo'yishga qaratilmagan qarori munosabati bilan, shu jumladan mulkdorga tegishli bo'lgan uy joy yoki turadigan bino inshootlari yoki bo'lmasa shu mulkdorga tegishli boshqa mulklar, shuningdek ekinlari joylashgan yer uchastkalarini olib qo'yilishi to'g'risidagi qarori munosabati bilan olib qo'yiladigan bo'lsa, mulkdorga teng ravishda, shu olib qo'yiladigan mulkiga teng ravishda mulk berilishi va mulk huquq asosida mulk berilishi, shu bilan birgalikda mulkdorga yetkazilgan zararlar qoplanishi qat'iy belgilangan. Hozir mana shu epizodda tadbirkorga nisbatan yetkazilgan mulk zarar to'liq qoplandimi? Endi hozir mana o'zingiz ham sud jarayonida ko'rdingiz. Sud jarayonida ikkita talab qo'yilgan. Birinchi talab, ya'ni 13 milliarddan oshiq mablag'larni undirib olish, yetkazilgan zararni hamda shu mulkdorniga tegishli bo'lgan yer uchastkasiga teng bo'lgan, ya'ni 1782 kvadrat joy miqdorini ajratib berish majburiyatini yuklayapti javoblarga. Bu yerda tadbirkor o'tkazilgan ekspertizadan norozi bo'layapti. Bino buzilib bo'lgan. Bu endi qanday, misol uchun boshqatdan agar iqtisodiy sudga da'vo bilan chiqsa, qanday bu sud protsessi amalga oshiriladi? Yo'q, binoni qanday qilib qaytadan yana ekspertiza qilishi mumkin? Bu yerda agar e'tibor bergan bo'lsangiz, sudya shunday bir fikrni berib o'tdi-ku, ya'ni baholash to'g'risidagi qonun bor. Baholash to'g'risidagi qonunda agar dastlabki baholashchi organ tomonidan baholangan mulkka nisbatan qiymat, mulkning qiymatiga nisbatan taraflar e'tiroz bildiriladigan bo'lsa, bunda boshqa bir baholovchi tashkilot tomonidan u shu baholovchi tashkilotning baholashi, ya'ni to'g'ri yoki noto'g'riligi, qonuniy yoki ishonchli yoki ishonchsizligi to'g'risida xulosa beradi. Agar shundan kelib chiqqan holda, agar nizo bo'ladigan bo'lsa, ekspertiza yo'li bilan bu baholash hal etiladi. Ya'ni bir savol, Lutful aka, tadbirkorlarga yaratilayotgan imkoniyatlar, ularning haqqini poymol qilmaslik yuzasidan amalga oshirilayotgan tadbirlarni amalga oshirishda sud idoralarining hissasi o'ta yuqori, buni hammamiz bilamiz. Shu kabi inqirozlarga keskin nuqta va qat'iy vaqt belgilashning ilojisi bormi? Endi mana hozirgi holatdan bir e'tibor beradigan bo'lsangiz, mana shu jarayonda ham mana shunday holatlar bo'layaptiki, mana shu davlat organlarining harakati yoki harakatsizligi natijasida bevosita taraflar tomonidan sudga, ma'muriy sudga ya'ni da'vo arzalari kiritilyapti. Da'vo arzalari kiritilishi natijasida mana shu da'vo arzalar, ya'ni agar ularni davlat organlarining harakati yoki harakatsizligi noqonuniy deb topiladigan bo'lsa, taraflar o'rtasidagi ayni shu holatlar iqtisodiy sud uchun ma'muriy sud tomonidan qabul qilingan qaror Iqtisodiy protsessual kodeksining 73-moddasining 3-chi qismiga asosan iqtisodiy sudlar uchun majburiy edi. Demak, shundan kelib chiqqan holda mana lavhada ham shu holatlar belgilangan, ya'ni ma'muriy sudda
davlat organlarining xatti-harakatlari ko'rib chiqilgan, noqonuniy deb topilgan va bu ham iqtisodiy sud uchun majburiyligi belgilab qo'yiladi. Tushunarli. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, studiyamizga o'rnatilgan telefon raqamlaridan kelib tushayotgan murojaatlarga navbatni beramiz. Ohangaron tumani G'allaquduq qo'rg'onchasi 48-sonli manzil koloniyasidan murojaat kelyapti. Mahkum Otabek Said Samandarov nomidan 168 modda bo'yicha sudlanganman. Men yetkazgan moddiy zararni qoplab berdim. Meni ishim sudda ko'rib chiqishlari kerak edi. 2 oy oshayapti, biroq hali javob yo'q. Nima uchun? Baxtiyor aka, agarda yetkazilgan moddiy zarar qoplanib bersa, misol uchun qandaydir bir yengillik berilishi kerak-ku, to'g'ri? Endi agarda bir qaysi sudda ko'rilganligini hozir aytishmabdi. Birinchi instansiyada tuman sudlar tomonidan unga o'sha ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lgan jazoni tayinlab, bugungi kunda jazo o'tayotgan bo'lsa-yu, o'sha yetkazilgan jinoyat oqibati yetkazilgan moddiy zararni har qanday instansiyada, har qanday paytda to'lagandan qat'iy nazar, agarda shikoyat bilan murojaat qilsa, sud qarorini ustidan uni o'sha tegishli ravishda kassatsiya tartibida ko'rib chiqilishi mumkin. O'zi shikoyat yozish kerak. O'zi umuman olganda jazoni ijro etayotgan vaqtda mahkum murojaat qilishi mumkin. Mumkin, albatta mumkin. U kassatsiya tartibida shikoyat bilan o'sha yuqori instansiyaga murojaat qilinsa, albatta ko'rib chiqiladi. Tushunarli. Yana bir murojaat Shayxon Tohir tumani 41-uy 63-chi xonadondan Talat Azimov savol yo'laganlar. Mashina bozoridan mashina sotib oldim va notarial tasdiqlab nomimga notarial orqali tasdiqlab nomimga o'tkazgan edim. Undan so'ng menga zo'rlik ishlatib mashinamni olib qo'yishdi, firibgarlar ekan. Masala yuzasidan Oliy sudgacha murojaat qildim, chora ko'rishmadi. Noqonuniy bo'lsa, qanday notarius tasdiqlab berdi degan murojaat yo'llangan. Bunga qanday munosabat bildirasiz? O'tkir ekan, notarius orqali mulk tasdiqlangan, ya'ni nomiga o'tgan, lekin zo'rlik bilan mashina olib qo'yilyapti. Bu nima deydi anu bir jinoyat bor-ku razboy yo'li bilan endi bu yerda olib qo'yilyapti. Savol ozgina mavhumroq, shuning uchun endi shunga yarasha javoban bo'ladi. Demak, avvalobor mulk huquqi bizning konstitutsiyamizga ko'ra daxlsiz. Ya'ni bu shaxs qonuniy asoslarda notarial idora orqali rasmiylashtirib, o'sha avtotransport vositasini o'z nomiga davlat ro'yxatidan o'tkazgan bo'lsa, uni boshqa shaxs qonunlarda ko'rsatilmagan asoslarga ko'ra olib qo'yishga haqli emas. Ayniqsa o'sha zo'ravonlik qilib yoki boshqa xil usullarda. Aksincha bu o'sha demak, jinoyat kodeksi bilan belgilangan javobgarlik oqibatlarini keltirib chiqarishi mumkin. Lekin shu bilan birgalikda fuqarolik kodeksida belgilangan qoidalar bu bitimlarni haqqi emasligiga voyet. Ya'ni o'sha notarial tasdiqlangan bo'lsam, ayrim holatlarda bitimlar o'sha qonun talablariga muvofiq kelmaydigan mazmunda tuzilgan bitim bo'lishi mumkin. Yo bo'lmasa, fuqarolik kodeksida belgilab qo'yilgan oqibat o'sha asoslardan biriga ko'ra tushadigan asoslar bilan tuzilgan bo'lsa va keyinchalik da'vo qo'zg'atilib sudda o'sha asoslardan biri aniqlanadigan yoki isbotlanadigan bo'lsa, shartnoma haqqi emas deb topilishi mumkin. Bunday holatda taraflar dastlabki holatga keltiriladi, ya'ni o'sha har bir taraf ikkinchi tarafga olgan narsasini qaytarishi lozim bo'ladi. Avtomobilni majburlab olib qo'yganlarga nisbatan da'vo arizasi kiritishi mumkinmi? Majburlab olib qo'yilgan shaxslarga nisbatan da'vo arizasi kiritilishi mumkin, agar bu shaxs nomida bo'lib turib avtotransport vositasi boshqa shaxsga olib qo'yib, qaytarishdan bosh tortadigan bo'lsa, mulkni boshqa shaxsning egaligidan talab qilish haqida fuqarolik tartibida da'vo qo'zg'atishga haqli bo'lgan fuqaro. Tushunarli. Yana bir murojaat. Marhamat, Ne'mat aka. Endi fuqaromiz haqiqatan oldi sot shartnomasini qilib bo'lgandan keyin mulk huquqi avtomashina sotib olgan shaxsi qo'liga o'tadi. Endi bundan buyog'iga agar haqiqatan o'sha mulkni egallash, g'ayriqonuniy egallashga qaratilgan xatti-harakati bu yerda avtomashina 3ta yo'nalish bu avtomashina, ya'ni mulkni talonchilik yo'li bilan yoki bo'lmasam unga hujum qilgan qilib qulib bosqinchilik egallagan bo'lsa bosqinchilik yoki bo'lmasa avtomashinani olib qochish degan jinoyatimiz bor. 267 moddamiz bu bo'yicha ham tartibga solinadi. Agar hozir fuqaromiz haqiqatan bergan savollarida mavhumlik bor edi, bunday xatti harakat sodir qilingan bo'lsa to'g'ridan to'g'ri o'sha tergov organiga murojaat qilish kerak, chunki u mulk huquqini egallab bo'ldi. Keyinchalik endi ular avtomashinani boshqa yo'l bilan egallanishi bu g'ayriqonuniy xatti-harakat sodir etilgan. Bu jinoyat. Bu jinoyat. Shu tufayli endi shunga qarab. Ammo lekin
o'sha joyda yana bir narsani kelish anaqa qayd etish kerakki, agar u ayrim fuqarolar oldi sotish shartnomasini rasmiylashtiradi, ammo lekin pul mablag'larini to'liq ravishda oldi berdisida shunaqangi g'irromlik holatlari ham bor. Agar bunday holatda bo'ladigan bo'lsa, avtomashinaning egasi pulini to'liq olmagan bo'lsa, bunday oldi sotish shartnomasini mana hozir o'tkir aka aytganlaridek, bu masalani ham shu fuqarolik tartibda ham tartibga solishi mumkin. Chunki bularning o'rtasida mulkiy nizo masalasi kelib chiqib turibdi. Yana bir murojaat Parkent tumani Kulchi mahallasi 3-uydan Aziz aka Abduhakimov savol yo'laganlar. 2019-yil belgilangan qamoq jazosini o'tab chiqdim. Undan so'ng menga 1 yil uy qamog'i belgilangan edi. 1-mart kuni muddatini hech qanday qonun buzilishlarsiz tamomladim, ya'ni uy qamog'ini. Ammo mahalla inspektori ishing hali ko'rilayapti, yana 6 oy uy qamog'i belgilanishi mumkin deyapti. Qanday maslahat berasiz? Baxtiyor aka. Hozir savoldan tushunishimcha unga sud tayinlagan uy qamog'i jazosini o'tab bo'lgan deyapti, to'g'rimi? Ozodlik uy qamog'i emas, ozodlikni cheklash. Ozodlikni cheklash. Ozodlikni cheklash jazosi bo'ladi. Hech qanday qonun buzilishlarsiz yana. Agarda sud tomonidan belgilangan muddat ozodlikni cheklash jazosini to'liq o'tab bo'lgan bo'lsa, u hozir unga nisbatan hozir qilinayotgan ko'tarilayotgan masala bu noto'g'ri bu. Uni muddatini hozir haliga aniqlash kerak. Agarda qonunda sud belgilagan muddatdan o'tgandan keyin uni hech kim haqqi yo'q, uni yana 6 oy yana berilishi mumkin deyishga bu noto'g'ri narsa. Mahalla inspektori deya ma'lumot ketyapti. Demak, bu probatsiya guruhi, ichki ishlar xodimlarini qachonki agar qonun buzilishlari bo'lmasa, ularni yana nima deydi, sudga taqdimnoma kiritishga haqqilari yo'q o'zi aslida, to'g'rimi? Yo'q, yo'q. Agarda u jazo o'tash jarayonida qonun buzilmagan bo'lsa, o'sha ozodlik cheklash jazosini o'sha belgilangan tartib qoidalariga rioya to'liq rioya qilingan bu holatda jazo o'tab bo'lgan bo'lsa, unda hech qanday haqqi yo'q. Lekin jazo o'tash jarayonida tartibni buzgan bo'lsa, unda mazkur jazoni og'irroq jazoga almashtirish masalasida probatsiya xizmati sudga chiqishi mumkin. Iltimos. Ya'ni taqdimnoma kiritish mumkin unda. Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani Xumson qishlog'ida Xumson qishlog'i Subhidam ko'chasidan Shahnoza Husanova savol yo'laganlar. Ota-onam meni asrab olishgan, dodam 2018-yil vafot etganlar, biz yashayotgan uy vafot etgan dodamning nomida. Bu uyni meni nomimga o'tkazib berishmayapti, qayerga murojaat qilishim zarur? O'tkir aka. Endi bu yerda meros masalasi nazarda tutilyapti savolda, tushunishimcha. Demak, meros ochilgandan keyin o'sha meros mulk joylashgan joydagi notariya idoraga arza berib, o'sha meros guvohnomasi berishni so'rab, arza bilan murojaat qilish lozim. Bunda fuqarolik qonunchiligida belgilangan navbat bor. Ya'ni birinchi navbat merosxo'rlar bo'lmasa, ikkinchi navbat va hokazo. Demak, notariya idoraga murojaat qilishi lozim. Bordi, agar merosxo'rlar bir nechta bo'lib, o'rtada nizo mavjud bo'ladigan bo'lsa, meros masalasida yoki o'sha bu kishi nazarda tutayotgan uyiga mulk huquqiga oid masalada nizo mavjud bo'ladigan bo'lsa, unda demak tegishli da'vo bilan o'sha mulk joylashgan joydagi tumanlararo fuqarolik ishlari bo'yicha sudga da'vo arza bilan murojaat qilish lozim. O'sha merosxo'r deb topish, meros masalasini hal qilish, ya'ni unda merosxo'rlarning ulushlarini belgilash masalasida. O'tkir aka, umuman olganda asrab olingan farzand merosxo'r bo'la oladimi o'zi qonun tomonidan? Endi men buni hozir javobni ichida aytib o'tdim. Qonunda belgilangan o'sha merosxo'rlar bor. Qonun bo'yicha merosxo'rlar navbat bilan, misol uchun, birinchi navbatda farzandlari, ota-onasi deymiz, haqiqiy farzandlari, ikkinchi navbat va hokazo, ular bo'lmasa demak keyingi navbat vujudga keladi. Endi bizda qonunchiligimizda asrab olgan degan shaxslar to'g'ridan to'g'ri merosxo'r bo'lishi nazarda tutilmagan. Avvalo bu yerda asrab olingan deb nazarda tutayotgani farzandlikka olingan bo'lishi lozim. Demak, bu o'zini o'sha qonuniy farzandlarga tenglashtiriladigan farzand. Agar bordi bu jarayon rasmiylashtirilmagan bo'lsa, demak o'sha navbat bo'yicha bu kishini navbati to'g'ri keladigan bo'lsagina meros olishi mumkin. Aks holda demak o'sha qonun bo'yicha qonunda nazarda tutilgan navbatdagi merosxo'rlar merosga da'vo qilish mumkin bo'ladi. Tushunarli. Shayxon Tohir tumani Qoratosh 53-uydan savol kelgan Zokirjon Rahimov tomonidan. Tadbirkor bo'lganman, noqonuniy yo'l bilan joyimni tortib olishdi. 3 marotaba apellyatsiyaga berdim, ya'ni sudga. Hal bo'lmayapti. Necha marotaba apellyatsiyaga beriladi aslida? Iltimos, savollarimga to'liq javob bersangiz, deya murojaat yo'llangan. Lutfan aka, nima deysiz? Avvalambor, mana
sud tartib işte sudda ko'rib chiqish tartib haqida gapirilganda da'vo arzasi kiritilgandan keyin da'vo arzasi bevosita ko'rilib chiqib mazmundan qaror qabul qilinadigan bo'lsa, ya'ni mazmundan qaror qabul qilingan kundan boshlab qonuniy kuchga kirmagan hal qiluv qarorini ustidan 1 oy ichida apellyatsiya tartibida shikoyat beriladi. 1 oy ichida. Agar qonuniy kuchga kirgan bo'ladigan bo'lsa, qonuniy kuchga kirgandan keyin hal qiluv qarorini ustidan 1 oy ichida kassatsiya tartibida shikoyat beriladi. Agar qonuniy hal qiluv qarori qonuniy kuchga kirgandan keyin esa nazorat 1 yil ichida nazorat tartibida shikoyat beriladi iqtisodiy protsessual qonunchilikda belgilangan tartibda. Apellyatsiya shikoyat 1 marta beriladi. Agar u birinchi instansiya dastlabki hal qiluv qarorini apellyatsiya instansiyasida yoki kassatsiya instansiyasida bekor qilib birinchi instansiyaga yuborilmagan bo'lsa, shu 1 marta ko'rilib chiqiladi. Tushunarli. Yana bir murojaat Shayxon Tohir tumani Shoh Mahmudova ko'chasi 2-berk 6 uydan Muzaffar aka Hikmatov savol yo'laganlar. 2016-yil uy qurdik, joy tog'amning nomida edi. Xolam 2018-yil yerni o'z nomiga o'tkazib oldilar. Shundan buyon xolam bizni uydan haydab chiqarayaptilar. Nima qilsak bo'ladi? O'tkir aka qanday maslahat berasiz? O'sha turar joydan foydalanish borasida har qanday nizo kelib chiqadigan bo'lsa, shu jumladan o'sha kimnidir uydan chiqarib yuborishni talab qilish va hokazo. Demak, bu nizo da'vo tartibida fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarda hal qilinishi kerak. Ya'ni o'sha xola, bu kishi nazarda tutayotgan xola yoki boshqa shaxs bularni uydan chiqishini talab qilishga haqli emas. Faqatgina o'rtada nizo kelib chiqadigan bo'lsa, mana sud tartibida talab qilishi mumkin. Ya'ni sudsiz tartibda ularni uydan chiqasan deb soch talab qilishi mumkin emas. Nizo mavjud berdi. Fuqarolik sudiga agar murojaat qilinadigan bo'lsa, qolgan barcha holatlar, shu jumladan uyiga bo'lgan huquq yoki boshqa huquqlar, jumladan foydalanish huquqlari masalalari, demak, o'sha sud tomonidan aniqlanib, nizo sudda hal qilinadi. Tushunarli. Rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, ochiq muloqotda ko'tarilayotgan mavzu doirasida yurtdoshlarimizdan aslida ko'plab savollar kelib tushayapti, biroq dasturimizga ajratilgan vaqt o'z yakuniga yetib borayotganligi bois siz yo'llagan barcha savollarga jonli efir orqali javob bera olmagan bo'lsak-da ushbu murojaatlarni o'z egalariga, ya'ni studiyalarimizga yetkazamiz. Ochiq muloqotda odil sudlov ko'rsatuvining navbatdagi soni, eslatib o'taman, 12 mart kuni yana efirga uzatiladi. Unga Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumani sud organlari vakillari taklif etilgan. Agar sizda O'rta Chirchiq tumani sud organlari faoliyatiga doir savollar bo'lsa, ularni hozirdanoq ijtimoiy tarmoqdagi 99lik kod bilan 798-1402 telefon raqamlariga yo'llashingiz mumkin. Adolat tarozisining muvozanati faqat sudyalarning odilligi bilan belgilanmaydi. Balki bunda har bir fuqaroning huquqiy madaniyati, ya'ni o'z huquqini nechog'lik bilishi, unga amal qilishi muhim ahamiyat kasb etadi. Ana shu eslatma bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Keyingi muloqotlarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.